Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar hamda YouTube foydalanuvchilari. Uzax universal дробилка lari. Bular shu o'zimizni jaydari, hop, mashinani mahovigi. Motorlar alyumin отмотка. Yumaloq variantlaridan. Bunisi quyma маховик. 26 talik pichoq. Motorlar отмотка. To'rtburchak variantlarimizda ham mana quyma маховик. 26 talik. Quyma degani bu bilan bu bitta. Xo'p, materiallar слишком qalin. Trubadan yasalgan. Отмотка da. Bu tarafda arzonroq variantlarimiz ham bor. Arzonni so'raganlarga. Xullas, bu yerda hamma дробилка larimiz universal. Ho'lu, quruq o'tni, donlarni har qanday turini maydalaydi. Hammasini oldida setkalari bilan turibdi. Hop, bu setkalar shu qo'shib beriladigan setkalari. Ikki xil o't setka, ikki xil don setka. Qisqa qilib aytganda, kimga qanaqa turidan kerak bo'lsa, sal oddiyrog'idan kerak desa ham, yo'q, zo'ridan kerak deganga ham narxini chiroyli qilib yetkazib berilaveradi. Xo'p, yo'q, o'zim borib olib kelaman degan odamga ham qarshiligimiz bo'lmaydi. Chunki bizni o'sha yaqinroqdan kuzatib turganlar ham bo'ladi. Kelishadigan bo'lsa, ko'rishadi, xo'p, tanlab oladi bitta variant, ikkinchisi shu 1-2 so'm yo'l ham qilib beriladi.